Kim biladi, belki nechtasi bilan yurgansiz. Polat, yaxshimisan? Uyingiz chiroyli ekan. Ha. Bu meni uyimas aslida. Nima qilishim kerak? Birga ishlasak degandim. Oyjon. O'tiribsanmi qizim? Kitob boshlagandim. Ha, yaxshi. Kitob o'qisa kam bo'lmaydi odam. Yaxshi. Nima? Sendan bir narsa so'ramoqchi edim. Anu, boya bir yigit kelib ketdi. Ha. Kim u? Bir eski tanishim. Eski tanishim? Ha. Ko'rinishidan yaxshigina yigitga o'xshayapti. Oye. Kim u? Aytdim ku, bir eski tanishim. U narsaga shama qilayotgan bo'lsangiz, avora bo'lmay, oye. U shunchaki bir yaxshi inson, o'z aytganingizdek. Lekin unaqa narsaga o'rin yo'q, aytib qo'yay. Nimaga? Axir shuna qilib umring o'tib ketaveradimi, bolam? Yana boshqa unaqa qilmagin. Axir meni shu gaplarni gapirish ham qarzim, ham farzim. Sen bunday qilib, ezilib yursang, men qanday qilib o'zimni ovutaman, bolajonim? Men ezilganim yo'q. Men yaxshiman, yaxshi his qilyapman o'zimni. Oyjon, bundan tashqari meni hayotimda Sanjarakadan boshqa odamga o'rin yo'q. Ha, Sanjarakang o'tib ketdi-ku axir. O'lganning orqasidan sen ham o'tib ketishing kerakmi, jon bolam? Yolg'izlik faqat Allohga xosdir. Musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi, jon bolam, o'ylab ko'rgin. Oyjon, iltimos, meni qiynamang. O'zimni majburlab ketishga tega olmayman-ku. Xohlamasam nima qilay? Sevgi keyin ham bo'laveradi. Turmush qurganinglardan keyin bir-biringlarni tushunib, bir-biringlar bilan kelishib ketarsizlar. Sanjarakayni ham tanimasding-ku. Ana undan keyin bir-biringlarga mehringlar tushdi. Sanjarakay hayotimda bitta va yagona. Ha, bolama, bolama. Juda qaysarsanda. Jon bolam. Qara, mana meni ko'r. Axir qancha qiyinchiliklar bilan sizlarni katta qildim. O'zi bo'lmaydi, jon bolam. Meni holimga tushmagin, meni kunim seni boshingga tushmasin deyman. Baribir oilaga bitta bo'lsa ham erkak kerak, jon bolam. Shuni o'ylab ko'r. Siz bizga ham ota, ham ona bo'lganingizdek, men ham qizimga shunaqa qilaman. Qaysar qizim, ha. Qaysirsan-da, bolam. Mana men qaysarlik qila-qila nimaga erishdim? Yolg'iz boshim. Mana sizlarni o'zim katta qildim, qop ketdim-ku, hamma qiyinchiliklarni bir o'zim yengdim-ku. Xuddi menam sizdek sizni yo'lingizga ketaman, oyijon. Qaysar. Boshing borib devorga urilganda meni haqligimni bilasan. Ungacha his qilmas ekansan-da, bolam. Qaysar. Qaysara. Alo. Alo. Hoje. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qodirga. Hozir aniqlashimizcha Jafar sizga hamkorlik qilish taklifi menimcha undan olmas ekan. Nega? Chunki Jafarning hozir mablag'i qolmabdi. Uni tovarlari yaqinda yonib ketibdi.
Korxonasını ham ishlatmayotgan ekan. İşçiler ketib qolgan. Bu menimcha sizning pulingizga korxonasini qayta tiklamoqchi. Sizdan foydalanmoqchi. Demak, hech narsasi yo'q. Yo'q, hech narsasi yo'q. Men hamma ma'lumotlarni tekshirdim. Oyog'imga bolta urishib boshlab yuribdi-da, tirrancha. Advokat bilan gaplashgandim. Menimcha uni bitta yo'l bilan mod qilishingiz mumkin. Xo'sh. U ham bo'lsa, faqat shartnoma orqali ishlaymiz deb Jafarni to'xtatishingiz mumkin ekan. Chunki uni hisob raqamlari bloklangan. Ishlashni xohlamaydi. Yaxshi yo'l. Demak, qonuniy ishlar ekanmiz-da? Ha, birinchi marta qonuniy ishlashga majburmiz. Menimcha, yo'lini qila olmaydi. Firmasi oroy oldi yopilgan. Pul o'tdi, kirim chiqim yo'q. Shu xo'jayin. Bo'ldi, tushundim. Rahmat. Shunday qilamiz. Bo'pti. Jafar, Jafar. O'zi sen bilan o'ynamasam bo'lardi-yu. Ke, azgina o'ynaylik. Azgina o'ynaylik. Nima topar ekansan? Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum. Ha, yaxshi, yaxshi Jafarbek, yaxshi. Endi seni anu takliflaringni o'ylab ko'rdim. Ha, xo'sh. Ma'qul. Bo'lar ekan-u, aka. Albatta. O'zi seni yaxshi ko'raman. Rahmat. Ha, onangni qo'yaver. O'zimiz birga ishlaymiz. Faqat shu kajon, endi zamon o'zgarib ketdi, bilasan. Endi oldingdaqa hali bo'pti, olib ketaver, olib kelaver. Qilib ishlamaymiz. Endi rasmiy qonuniy qilib qog'ozlar bilan ishlaymiz. Biz ish bilan qilmas edi-yu. Yo'q, endi shunaqa zamon. Ukam, xohlasiz soliq to'lab, Qodir aka. Ayyo. Pul berasiz? Men sizga ikki barobar qilib qaytaraman. Ya, endi biz bir yoshlarga o'xshab, bir o'zimcha bir qonuniy ishlamoqchiman-da. Qog'ozlar bilan qanaqa bo'lar ekan, yuristlar bilan. Bunaqada ko'p foyda ko'rmaymiz. Ha, endi peshonamizdan ko'ramiz-da. Ke, bir shunday ishlab ko'raylik, ukam. Yaxshi bo'ladi. Tushundingmi? O'ylab ko'ramiz, aka. Endi o'yla, o'ylab ko'r. Agar ma'qul bo'lmasa, boshqasiga pul tikaveramiz-da biz. Ke, gaplashamiz. Rasmiylashtiramiz. Mayli, bugun sal ishlarim ko'proq edi. Mishani yuboraman. Sizga yaxshilab tushuntirib berarsiz. Mishani? Ha. Qog'ozbozlik ishlarini u ko'proq tushunadi-da. Lekin hozir aka, shu ishlarni hech ham kerak yo'q edi. Ayo. Endi Qodir aka shu qarorga keldi ukam. Bir zamonaviy ishlab ko'rgim kelyapti-da. Bir ke gaplashamiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'pti, o'yla. Xo'p, mayli. O, bola. Qo'rqayapti, demak, ma'lumotlar to'g'ri. Hech vaqosi yo'q bu balani. Qanday yura yutib men bilan shunaqa o'yinlar o'ynamoqchi bo'lyapti, ha bu? Ona saltanatdan ham oshib tushyapti-ku bu. Kesin gaplashamiz. Assalomu alaykum, yaxshi keldingiz. Yaxshiman, jiyan. Tuzuymisan o'zing? Ha, rahmat. Qani o'tiring.
Kana. Öy. Yaxşı o'rnashib olibsan. Ha. Amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Alloh akbar. Jiyan yaxshimisan? Ha, rahmat. Tuzukmisan? O'zingiz yaxshimisiz? Ishlaringiz bo'lyapti. Qalay, qiynalmayapsanmi? Zo'r. Mazza qilyapmiz. Nima gaplar, jiyan? Ishlaring bo'lyaptimi? Ha, rahmat. Sekin ishlab turibmiz. Jafar hunar ko'rsatmayaptimi? Ortingdan tushgan bo'lsa kerak. Seni bu yerdaligin. Unga yoqmasligi aniq. To'g'ri. Agar muammo qilayotgan bo'lsa, xavotir olma. Men bir ikkita ishlarimni hal qilib olay. Ha, aytgancha, o'g'lingiz topilmadimi? Yo'q. To'g'ri. Men aytganimdek, Jafar rishi. Yo'q, jiyan. Jafar ish emas. Bo'lmasam kimning ishi? Mayli, sen buni o'ylama, shundoq ham muammoing yetarli. Sen ishlaringni qil, men buni shundoq qoldirmayman. Hech kim sizdan pul mul talab qilgani yo'qmi, tog'a? Yo'q. Mumkinmi? Ey, bu yoqqa o't. Xo'p. O'tir. Chaqirtirgan ekansiz. Seni emas, xo'jayinni chaqiruvdim. U ham odam qurganda seni yuboribdi. Mayli, lekin bir hisobdan yaxshi. Sen xo'jayinidan ko'ra sal kallang ishlaydiganroq bolaga o'xshaysan. Mayli, men sizlar bilan ishlashga roziman. Xo'p. Lekin oldin o'sha bankdagi hisob raqamlaringni, u yerdagi bor nimalaring bor bankda aksiyalaring qancha bor, nima bor, o'zi nimalaring bo'lsa o'shalar hammasini xat hujjatini olib kelasan. Keyin ana u meni yordamchim Elbek ko'rib chiqib menga aytadi, keyin birga ishlab olamiz. Qodir aka, avvalgidek ishlasak bo'lmaydimi? Ey. Avvalgilarga o'xshamas. O'tib ketdi avvalgi. Endi avvalgidek ishlash yo'q. Zamon boshqa. Qariyapman. Endi tavakkal qila olmayman. Endi bir davlat bilan toza ishlamoqchiman. Tushunarli. Ishlaha. Soliqlarchi? Unisi qanaqa bo'ladi? Soliq? To'laymiz soliqini. Nima qildi? Foyda bo'lgan ekan to'laymizda. Bunga Jafar akam rozi bo'larmikan? Jafar akang rozi bo'ladimi, bo'lmaydimi? Menga aloqasi yo'q. Borib ayt. Qodir akam shunaqa dedilar degin. Xo'p bo'ladi. Bor. Bo'lmasa boshqasiga pul tikib yuboraman. Bor. Qog'ozlarni to'g'rilab kel. Xo'p, tushunarli. Albatta to'g'rilaymiz. To'g'rila. Xo'p bo'ladi. Bor. Bajar. Aha, xo'p bo'ladi. Jiyan, buni men o'zim to'g'rilayman, o'ylama sen. To'g'ri. To'g'ri, o'g'lingizni o'g'irlab ketishgan bo'lsa, siz juda ham xotirjamsiz-da? Tushunmayapman. Jiyan, ayting, men ham yordam qilay. Yo'q, jiyan, shunaqa masalalar borki, uni xotirjamlik bilan hal qilish kerak. Hozir shoshganim bilan bir narsa bo'lmaydi. Ha, to'g'ri. Nimadir bor bu yerda.
O'zingizda ham juda ham gap ko'p. Endi bilib-bilmay kimnidir dumini bosgandirmiz-da. O'g'lingiz qayerda, tog'a? O'sha yerda. Ha, tog'a. Nima keragi bor buna qo'yinlarni, tog'a? Yoki kenayim olib kelish uchun qilgan ishingizmi? Yo'q. Qisqasi, sen ishlaringni qil, xo'p? Bo'pti, jiyan. Men ketdim. O'tiring. Biror narsa bo'lsa aytarsan. Ha, ovqat qilamiz endi. Qo'l bola qilib, o'zim bir oshqa beraman. Men qara. Ishlar bitsin. O'tirib tog'ajiyam bir osh yeymiz. Xo'p. Mayli. Keneyni olib kelishga olib keldim, o'zi yolg'iz qolib ketdi uyda. Men boray. Ha, bo'pti tog'a. Yolg'iz qolmasin. Bo'pti. Sen bilan qo'ng'iroqlashib turamiz. Oyi, tinchlikmi? Qizlarim. To'g'risini aytsam, ikkovingizlardan ham xafaman. Nega oyi? Biz nega xafa qildingiz? Nima ish qildik biz oyi? Kela opa singilli urush janjalilar menga nisbatan hurmatsizlikdir. Oyi, yo'q, unaqa urush qilganimiz yo'q. Voy bolam ey. Ham ota, ham ona bo'ldim. Yoshliklaringizdan sizlarni yuvib tarab parvarishladim. Nahotki sizlarni men ichlaringizdagi xarakteringizni qanaqaligilarni bilmasam. Ikkovingga bo'lgan qarashlarni to'g'risi hazm qila olmayapman. Oyi. Axir ikkoving men uchun birsan-ku. Axir bir qorindan talashib tushgan opa singilsizlar-ku. Sizlarga nima yetmayapti? Nima kamlik qilyapti? A? Nima yetmayapti? Axir ikkoving ham men uchun qadrlisizlar-ku. Yuragimni ezvor deylar qizlarim. Oyi, xafa bo'lmang. Bo'ldi, biz shunchaki yoshlik qilib qo'ydik. Oyijon, iltimos kechiring. Oyi, unaqa yig'lamang. Mayli. Ertaga sizlarni ham farzandlaringizlar bir-biri bilan tortishganda bilasizlar qanaqa onani ezilishini, onaga qanaqa ta'sir qilishini. Agar shu boshingizga tushganda bilasizlar. Xo'p. Sizlar qayerdan ham bilardinglar meni ichimdan nimalar o'tayotganini. Qanchalik og'ir bo'layotganini. Oyijon, kechiring. Biz opam bilan shunchaki gaplashgandik. Oyi, bu hali yosh kichkina. Uncha tushunmaydi nima gapirayotganini, nima qilayotganini. Qo'ying, xafa bo'lmang. Hamma narsa yoshligidan boshlanadi. Ertaga men o'tganimdan keyin unaqa demang, unaqa demang, oyi. Ikkovingizlar
turmuş qurib ketganinglardan keyin, alohida alohida bo'lib ketganinglardan keyin yuz ko'rmas bo'lib ketasizlarmi? Sen kattasan. Turmuş qurding, farzandlisan. Axir sen ko'p narsani bilding, boshingdan o'tdi. Bo'lmasa sen tushunishing kerak-ku, bolam. Kechiring, oya. Men ham bunga yaxshi bo'lsin degandim. Men ham opasi man o'ylayman singlimni. Sizga hech jabr bo'lishini istamagandik. Mayli. Mayli. Ish qilib. Agar meni xafa qilmayman. Oyim doim xursand bo'lib yursin desanglar, hech qachon bir-biringlar bilan urushmanglar. Hoz ko'zimni oldingizda bir-biringlar bilan bir yaxshilab quchoqlab yarashib olinglar. Xo'pmi? Albatta, oyijon. Opajon. Kechiring, kesinim. O'zim opajonim. Ana, bu boshqa gap. Umringiz uzun bo'lsin. Baxtingiz to'kis bo'lsin. Siz ham rizo bo'lsin bizni baxtimizga. Ilohim orqamda qolinglar. Ana endi oshxonaga boramiz. Uchalamiz birgalikda ovqat qilamiz. Xo'pmi? Yuringlar. Xo'p, ketdik. Alo. Qadirdonim Jamol. Begona raqamdan qilsam, olmaysan-a? Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Nima gap o'zingizda, Saltanat opa? Men seni ham do'stim, ham ukam deb adashganimni endi sezdim. Kelib, Qodirga aytasanmi hamma gapni? Bu ishing yaxshimas. Men xohlasam. Xo'sh. Qodir aka bu yerda tursin. Ichki ishlarga topshirishim mumkin edi. Endi foydasi yo'q. Qodir bildi degani hamma bildi degani. Sen o'limga mahkumsan, Jamol. Boshqa yo'ling yo'q. Agar o'zingni bilib tutib yursang, qiynamay o'ldiraman. Agar bilganingcha yursang, qiynab o'ldiraman. Ikkala holatda ham o'lasan. Meni tushundingmi? Ay, qo'rqib ketdim-ku. Qo'rqqaningdan yashirinib yuribsan-da. Qachon ko'rinish berar ekansan-a? Odamni sog'intirib yubording-ku. Nimaga ichimsan? Gapir. Xullas. Saltanat. Iye? Sen bilan pachakilashib o'tirmayman. Tushunmadim. Sen qari tulkichi. Jonga tegyapsan oxirgi payt. O'zingdan ketyapsan, Jamol. Agar rostdan kerak bo'lsam, topib ol. Bo'lmasam ko'p boshimni qotirma. O'lging kelyaptimi, Jamol? Ertaga kim-kimni o'ldirishni vaqt ko'rsatadi. Balki qiynab men o'ldirarman seni. O'zingni aldama. Bo'pti. Saltanat. Ko'p pachakilashmaylik. Qodir aka shu paytlar yordam bersa bo'lardi. Lekin shunga ishonib xato qildim. O'zi hech kimga ishonchi yo'q.
batarika lanat. Alo işte mi? Alo. Yaxshi misan? Yaxshi, rahmat. Ana o'ri zamat nima qilyapti? Yuribdi. Tinchlikmi nimaga? Bir ish bor edi. Qanaqa ish? Bittasini tinchitish kerak. Ha. Kim ekan u? Ha, bir o'pkasini bosolmaydigan tog'lik bor. Qo'shni mamlakatdan kelgan. İsmi mi? İsmi Temir mıydı? Yo, Polat. Polat. Hop, qayerdan topaman? Onu suratları bilen manzilini jo'natib yuboraman. O'shani topib gumdan qilsang. Bo'ldi, kelishdik. Bo'pti. Bo'pti. Hop. Ustozingni o'rgansang bo'lmaydimi, Misha? Malades. Bo'lar ekan-ku mana. Xafa bo'lma, yaxshi bo'lib ketadi. Xormela, xormela. Assalomu alaykum. Salomat bo'ling, mehmon. Yaxshimisizlar? Keling. Ja o'yin boshqacha-yu, ha? Ha. Misha, yaxshimisan? Yaxshi. Jafar aka sendan shartnoma berib yuboraman degandi. Lekin olib bormading. To'g'risi esimdan chiqib ketib qopti. Nega bunaqa o'zingizlarni olib qochib ish qo'yasizlar? Men sizlarni tushunmayapman. Shartnoma nimaga kerak o'zi? Soliqdan ozod bo'lasizlar-ku. Sizga ham, bizga ham, ikki tomonga ham yaxshi. Shunisi yaxshi emasmi? Eh, Misha. Sen Jafar akani qalaqaligini bizdan ham yaxshiroq bilasan. Biz Jafarga ishonib bo'lmasligini ham bilamiz. Jafar emas, boshqa odam bo'lganda ishlagan bo'lardik. Ey, ey, sen. Ey, ey. O'zingga kel, tur. Ha, hojayin. Nega yotibsan? Tur. Kechiring, hojayin. Nega yotibsan, ha? Uzr. Ha? Ey, bor, ichkaridan uni olib chiqib tashla. Xo'p, xo'jayin. Ey, landavor. Lapashay. Bizaga emas. Aslida sizlarga muhimroq shartnoma. Nima? Sen bizga popsa qilyapsanmi?
Ayu. Bor ne to'man. Agar Jafar akam xohlasa, hammasi o'z yo'lida ketaveradi. Sen bundan xavotir olmasang ham bo'ladi. Bilasanmi? Agar Qodir aka xohlasa, Jafar hech narsa qila olmaydi. Jafar Qodir akani oldida hech kim emas. Ey! Sal og'zingga qarab gapir. Men bor gap aytdim. Maylimi? Mana. Xuddi mana shunaqasiga ishlaymiz. Misha. Sog' bo'linglar. Misha yuribsan-da necha yildan beri bilyard o'ynayapman deb. Ko'rdingmi, bittada kirgizvordi. Alo. Eshitaman. Yaxshimisan, Jafar? Rahmat, kim bu? Men Po'latjonman. Po'lat Temirov. Yaxshimisan? Sen meni xafa qilding, kelib-kelib shunaqa odamni ham yollaysanmi? Bundan keyin meni ortimdan odam jo'natsang, tayyorlangan, yaxshiroq odam jo'nat, tushunarlimi? Ha, yo'q. Seni bir sinadim. Seni o'ldirish menga kerak yo'q. Shunchaki yuragingga g'ulg'ula solmoqchi edim. Qo'rqib ketdingmi? Yo'q, qo'rqmadim. Mazza qildim. Unda nega qo'ng'iroq qilyapsan? Mayli, ko'rishamiz. Shunchaki mana bu ishni eshitgan nima bo'lganini demoqchi edim. Mayli. Alo. Alo. Assalomu alaykum, Qodir aka. Va alaykum assalom. Jafar hujjatlarni bugun ham bermadi. Ha, nima qilamiz? Shoshmay tur, aniqlash kerak buni. Xo'p. Balki u qog'ozlarni yig'ayotgandir. Bilmadim, xo'jayin. Uning o'zi maqsadi nima? Ishlamoqchimi? Yo'q, uni odamini yetishi bo'yicha biza bilan shartnomasiz ishlamoqchi. Mayli, o'yin davom ettiramiz. Xo'p. Nima qilay unda? Qaytaver. Kutaylikchi, nima bo'lar ekan? Xo'p. Xo'p, xo'p. Tushundim. O'zingizga o'zingiz tashvish orttiryapsizlar. Hamma ila. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Xo'sh, xizmat. Tinchlikmi bu darvozani taqillatmasdan bemalol? Men uchun darvozalar hamisha ochiq bo'ladi. Mayli, tushunaman seni. Ammo bu Qodir akani uyi. Sen esdan chiqarma buni. Bilmaman da qara. Qana qochqani, ichkariga kiraylik. Qodir aka uyda yo'qlar. Nima uyda yo'q? Uyda o'tirsa bo'lmaydimi? Qari odam. Nima qiladi ko'chada yurib? Yo meni aldayapsanmi? Aldasang bilasan-a? Qochqani? Qani bir ko'raychi ichkarini. Ey, menga qara. Qodir aka uyda yo'qlar dedim senga.
Bo'pti, mayli, ichkarida, mehmonxonada kutib o'tiraman. Yo'q, uyga kirish mumkin emas. Buning iloji yo'q. Nima iloji yo'q? Chunki bu Qodir akam xohishlari, hech kim kirgizmagin deganlar. Men aytsang, kirdiradi. Xola sen, o'zlar kelguncha kutib turishing mumkin. Hovlida yoki ko'chada. Sen kimgadir ishonyapsan? Kimga bo'lardi? Qodir akamga ishonaman de, akasi. Ha, mayli, mayli. Akani hurmatlari bor. Bo'lmasa mana shu kiyimlaring. Qonga belangan bo'lardi. Tushunmadim. Kimni qoni bilan? Bu meni qonim bilanmi yo seni qoning bilanmi? Kiyim kimniki? Meniki. A, javob shu. Kutasanmi? Mayli, bor, stol olib chiq. Shu yerda kutaman. Shu yerdami? Shu joyda. Yaxshi, xo'p. Va'da nima bo'ldi? Lekin ancha vaqtim ketdi. Bilasanmi? Qodir akaning o'yinlari menga yoqyapti. Jafar bilan o'rtaligini zasoganman-ku. Endi bu yog'iga Jafar bilan ikkimizning ishimiz.